Bayroq ko'tardi. Ko'tar bayroqni. Oldi uloq. Hayda, hayda. Qayerni narsa yoqib pastga qo'y. Ko'p tomonni qo'y, pastga, otingni pastla, pastla. Pastga buring otingni. Buring, pastga bur. Ay, yasha, bur, bur, pastga. Bayroqni ko'tar, ko'tar. Qoranbek boryapti. Hayda yurasan, 1300 pul. Yerlik tayyor bular. Hayda. Hayda deymiz. Ana, bir konsertimiz boxircha o'g'ilni. Ey yasha, yasha vatanni ana bunday qilib olib boradi. Her yerga olasan chiqdi. Sen nasıl o'g'lim, yaqindan olib kelasan, mana 300 ming pul yerlik dollari menga bir haq bo'lsin, sen bu yoqqa yaqin olib kel. Bundan oldin qo'ygan 1 million 300 ming pul yerli dollardi. Dashtabad Gulistondan Nasircha o'g'lim Sarosiyadan Jahongir Raisni eng bilan jinjikda bu halollarni qani Nasircha o'g'lim bu yoqqa kel, qolgani qilasan, qolgan pulini girmani olasan. Har tarafga chiqarib olasan, joylarni yozasan, Sherali yozasidan 500 ming pul bor. Yakka otini ko'rsatib olasan. Ey yana xalq, mana 1 million 500 ming pul, bitta tuya ko'rpani O'zbekistondan Shabir Cho'g'on, O'zbekistondan Hasan Cho'g'onni barchasini halolini endi yegan o'g'ildir. O'g'il agarda Xudo xohlasa boradi, bekor to'yni qilib hisoblab oldi. Bu odamni hisobga olish bu har bir bekorlik qo'li bilan keladi. Shuning uchun besh bularni Yakka qilib chiqarasan. 2 kilo guruch pakkasini yana matada yeysan. Yakka sotib olasan. Endi bu chiqarib oladi. Yakka qilasan bermayman. Yakka qilib olasan. Qoldi, qoldi. Qarab qo'ying. Qarab qo'ying, okajonlar. Hammaga qarang. Bundan oldin qo'ygan 1 million 550 pul bitta tuya ko'rpani bu O'zbekistondan Shobirdi Cho'g'on, O'zbekistondan Hasan Cho'g'onni ko'p bilan halollaymiz. Ey Nasir, qo'y, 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 qo'y. Yakkalatasan. Ketdi, ketdi. Qara, qara, qara. Hala. Ana. Hamdinu. Hozirgina qo'yilgan 500 ming so'm pulni Dashtabod Gulistondan Nasir Cho'g'on, ot Sarosiyadan Jahongir Raisni eng singisi bilan halollab oldi.